Tort olib berdilar, tort. Bugun qizalog'im Faridaxonni tug'ilgan kunlari. Soat necha bo'lib ketdi? Faridaxon lekin 3 ta tug'iluvdi, adasi. Yo, 10 damidi? 10. Ha, soatmi? Ha. Man qayerdan? Soat 10 da tug'iluvdi. Eslang, ertalabda tug'iluvdi. 10 10 damidi? Ra'nochi. Ko'chada turib. Voy, mani qiynama. Ko'chada Ana turishdi, kutib olib. Oy, Asiyam turish. Qani endi Farida? Faridani ko'rdingizmi o'zi, adasi? Faridaga sovuq yoqmaydi. Yo, u Elza-ku. Man Elzaman deydi. Anna u. Assalomu alaykum. Onajonim. Akasini kiyimini kiyib oldi. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Ozib ham ketibsiz, aya. Asiya, Alixonmi deb o'ylanma. Asiya. Qarab turibdi. Voy, shamollaydi, olib kir. Qani, qani, mani qizlarim. Happy birthday to you. Ta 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 ta. Mani qiz kim, mani qiz? Mana bu qiz kim? Qalaysan? Rabia xola, sizni sog'inib ketdim. Ma Robiya. Ma. Assalom. Ali! Ali ammajonim. Keling, sizdan so'rashdimmi? Farida, yettiga to'ldingmi? Amin. Bizga kirsinlar. Amin. Amin qil. Bunaqa safarlarga ko'pgina ko'pgina boruvlarni keyinchalik mana Faridaxon ham borsinlar, qo'shiqlar aytib borsinlar. Amin. Ay, jonimni ozdirib yuboribsizlar lekin. Kelduvda. Dodalarim. Ayajon. Tug'ilgan kuning bilan, qizim. Ayajon. Yoshga to'lding. Karinani surati. Muncha sochlaringlar chiroyli. Buvisini qizi bo'pti-da. Bu qizlar buvisini qizi. Voy, Asiya. Ra'no, Ra'no. Ra'no, Ra'no. Qalaysan? Yo'q. Tug'ilgan kuning bilan Rahmat. yugurib quchoqlayman. Anam otamni Yugurib quchoqlayman. yugurib quchoqlayman onamni. Jonim. Asal qizlarim. Ra'noxon, siz yaxshimisiz? Bizimisiz? Ho, jonim, ho. Voy, voy, rahmat. Mani telefonimmi? Yaxshimisiz? Achon qilib. Ali!